Anons surasi 92 oyatda Ummul Qura shaharlar onasi deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Chaqirir. Xo'p, shu javob bera olasizmi? Balkim o'ylab ko'rasiz. O'zing bilasan, Ibrohim. Men sizlarga shunday imkon beraman. Telefon qilib javobni so'rashingiz mumkin. Eshitirishadi hozir savolni. Eshiting keling. Ana, xizmat doirasi tashqarida ekan. Ilm nurdir, islom nurdir. Bu nur hayotimizni ham, qalbimizni ham munavvar qiladi. Nurga talpinish, unga intilish faqatgina ojiz parvonalarni kuydirishi mumkin. Ammo inson bu borada ojiz qilib yaratilmagan. Shu bois ma'rifatga qancha tashna bo'lsak, tashnaligimiz yanada ortaveradi. Bu yo'lda to'xtash aslo mumkin emas. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Azon TV muxlislari, yo'lovchi ko'rsatuvi sizlar bilan bugun poytaxt ko'chalari bo'ylab sayohatga chiqadi. Biz boshladik. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni. Xushlashmayapsizmi? Yaxshi. Uzr, sizni bezovta qildik. Bu azon TV yo'lovchi dasturida 4 ta savolimiz bor, yetsak savolimiz bor. Birinchi savol, azon so'zining ma'nosi nima? Yo'q. Uzr. Azon so'zining ma'nosi nima? Nima? Azon, azon so'zining ma'nosi nima? Azon. Bilmadingizmi? Chaqirish. Subhanalloh, javob to'g'ri bo'ldi. Demak, azon so'zi chaqirish degan ma'noni bildiradi. Yaxshilik chaqirish. Nima ekan? Yaxshilik chaqirish. Chaqirish ekan-da, yaxshi. Umuman chaqirish. Namozga chaqirish. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Chaqirayapsizmi? Yaxshi, rahmat. To'rtta savolimiz bor, ikkita savolimiz bor. Birinchi savol, azon so'zining ma'nosi nima? Azon so'zi. Azon. Tongda turib Allohni eslab hammani uyg'otish bo'lsa kerak. Demak, nima desak bo'ladi? Uyg'otish, umuman hammani chaqirish. Bu azon demak nima ekan? Hammani uyg'otish, ogohlantirish. Uyg'otish. Deyarli yaqinlashdik desak bo'lar. Chaqirish ma'nosida, ya'ni o'sha uyg'oninglar degani, demak chaqirilyapti. Azon degani demak chaqirish ekan. Ertalab chaqiradi, azon chaqiradi. Aha. O'sha saharda odamlarni uyg'otadi-da azon chaqirib. Peshinda ham, abitda ham mana hozir peshin namoziga azon chaqiriladi. Azon degani odamlarni chaqirish. Subhanalloh. Demak, odamlarni namozga chaqirish. Chaqirish ekan. Javob topildi. Assalomu alaykum. Salomatsizlar. Va alaykum assalom. Yo'lovchini ko'rgansizlar-a? Ko'rganmiz. Nechasini ko'rgansiz? Ko'pini ko'rganmiz. Subhanalloh. Ishtirok etish niyat bo'lganmidi? Bo'lgan. Qarang, bugun kutilmaganda oldingizdan chiqib qoldi. Birinchi savol, azon so'zining ma'nosi nima? Azon. Chaqir, namozga chaqir. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Azon so'zini chaqirir. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Tabriklayman. Azon so'zining ma'nosi nima? Namozga chaqirish. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Chaqiruv. Ikkinchi savol. Qur'oni Karim qaysi kechada nozil bo'lgan? Juma kechasi. Yo'q, qaysi kecha? Nomi bor. Qur'oni Karim 97-chi sura. Laylat qadr kechasi. Demak, Laylatul Qadr, ya'ni Qadr kechasi degan. Qadr kechasi. Javob to'g'ri bo'ldi. Qur'oni Karim qaysi kechada nozil bo'lgan? Ramazon oyi, xudo xolasa yaqinlashyapti. Aprel oyi. Yo, Ramazon oyi yaqinlashyapti. Nima edi? Laylatul Qadr kechasi. Laylatul Qadr kechasi. Qur'oni Karim? Qur'oni Karim Laylatul Qadr kechasi nozil bo'lgan. Qur'oni Karim qaysi kechada nozil bo'lgan? 90 bo'lsa. Bu narsaga ko'p aralashmaganman men. Safarlar. Qur'oni Karim payshan kechada. Qaysi kechada? Ramazon oyi yaqinlashadi, Xudo xolasa. Ha. Qaysi kecha bu? Qadr kechasi. Qadr kechasida qabul qilindik. Qadr kechasi. Subhanalloh. Savolini kengisini. Shu savolni javobini topsak kengisiga o'tsak bo'ladi. Q harfidan boshlanadi. Q. Laylatul Qadr. Demak, Qur'oni Karim Laylatul Qadr kechasi. Qadr kechasi bo'lgan. Ikkinchi savol, Qur'oni Karim qaysi kechada nozil bo'lgan? Qur'oni Karim Qadr kechasida. Subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi. Tabriklayman. Keyingi savol.
Anan sonrası 92. ayette Ummul Qura şaharlar anası deyip qaysı şahar nazarda tutulgan? Şaharlar anası deyip qaysı şahar nazarda tutulgan? Şaharlar orası? Anası. Anası. Samarqand şaharı. Makka, Buxoro mu? Makka. Qaysı biri? Makka. Makka degan javobni qabul qildim va bu javob to'g'ri edi. Tutulgan. Makka, Madina. Qaysi biri? Makka, Madina. Bu alohida alohida shaharlar. Makka alohida shahar. Makka. Makka shahri. Shu javobda qolasizmi? Balki Madinadir. Lekin Makka? Yo'q, Makka. Makkada qolasiz. Javob to'g'ri bo'ldi. Anon surasi 92 oyatda Ummul Qura deb, Ummul Qura deb Qur'oni Karimda Ummul Qura deb qaysi, ya'ni Ummul Qura shaharlarining onasi degani. Qaysi shahar nazarda tutilgan? Qaysi shahar? Oldin Bog'dod. Qur'oni Karimda, Qur'oni Karimda Ummul Qura deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Makka. Javob? Makka va Madina. Qaysi biri? Makka mi, Madina mi? Makka. Makka. Javob qabul qilindi. To'g'ri javob edi bu. Madina mi, Makka? Makka. Qaysi biri? Makka. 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 Va bu javob to'g'ri. Anon surasi 92 oyatda Ummul Qura deb qaysi, ya'ni shaharlarning onasi deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Qaysi shaharlar onasi? Shaharlarning onasi deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Shaharlarning onasi Makka emasmi? Madina. Qaysi biri? Makka, Madina mi? Opangizning gapiga kiramizmi yo sizning gapingizni olamizmi? Ya'ni sizning javobingizni olamiz. O'zing bilasan, Ibrohim. Qaysi? Sizning variantingiz. Mana opamnikini olaman. Nima ekan? Makkami? Makkani. Makka? Shu javobda qolamizmi? Balki Madinadir. Opamni gaplariga quloq solmoq. Demak, javob Makka. Noto'g'ri bo'lsa ham urushmaymiz, a? Xafa bo'lish yo'q. Javob qabul qilindi. Javob to'g'ri edi. Anon surasi 92. oyatda Ummul Qura, ya'ni shaharlarning onasi deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Madina emasmi? Qaysi? Yo'q. Hozir mana Madina dedingiz, yana qaysi bo'lishi mumkin? Makka. Makka, Madina. Endi bittasini tanlaylik. Makka mi yoki Madina mi? Qur'on Karimda qaysi shahar? Xo'p, Makka shahri, Madina shahri. Qaysi birini tanlaymiz? Makka. Makka degan javobni olsak bo'ladimi? Bo'lmasa, bu javobni qabul qildik. Javob to'g'ri bo'ldi. 3-chi savolga javob topildi. Keyingi savol. Bu oxirgi savol. Diqqat qiling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deganlar? Juma namozi. Qaysi namozning sunnati? Bomdod. Javobingiz? Bomdod. Bomdod namozining sunnati. Subhanalloh. 4-ta savolga to'g'ri javob topib, bugungi savolga aylandilar. Sizlarga homiyimiz Qimmat kitoblar do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur savolni topshiramiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Chin dildan tabriklaymiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deb aytgan? Peshin. Peshin namozining sunnatini, ikki rakat sunnatini. Shu javobda qolasizmi? O'zgartirmaysizmi? Javobni qabul qildik. Lekin biroz adashdik. Ishtirok uchun rahmat. Qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deb aytganlar? Qaysi namozning sunnatini? Qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deganlar? Juma namozining sunnati. Xo'p, shu javobni qolasizmi? Balki o'ylab ko'rasiz. Sahar ertalab kelmasi kerak. Sahar chunki uyqudan turib uyqiladi-da u. O'sha dangasalikni yengib. Bu qaysi namoz bo'ladi? Ertalabki. Ertalabki bomdod namozi. Bomdod namozi. Bomdod namozini 2 rakat sunnatda bo'layapsiz. Ha, 2 rakat sunnat o'qiladi. Shuni aytyapsizmi? Ha, shuni. Javobni qabul qilsa bo'ladimi? Ha. Qabul qildik. Va sizni o'yinimiz g'olibligi bilan tabriklayman. O'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Homiyimiz mana Qimmat kitob do'koni tomonidan taqdim etilgan mazkur sovg'ani sizga topshiramiz. Muborak bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deganlar?
Qaysi namozi? Qaysi namozning sunnati? Qaysi? 5 mahal o'qiydigan namozlarimizning qaysi birining sunnati? Bomdod. Javob? Bomdod. Bomdod namozining sunnati. Shu javobda qolasizmi? Qabul qilindi. Javob to'g'ri bo'ldi va sizlarni o'yinga qo'shib Marhamat, mazkur kitobni homiylarimiz tomonidan qabul qilasiz. Qaysi namozning sunnatini? Tahajjud namozi. Asr namozini. Asr namozida sunnat. Asr namozidan. Qaysi namozning sunnatini? Sunnatini. Bir kunda o'qiladigan, ya'ni 5 mahal o'qiladigan namozlarimizning qaysi biridagi 2 rakat sunnat dunyo va undagi narsalardan yaxshiroq deganlar? Bomdod emasmi-ki? Bomdod namoz 2 rakat sunnat, 2 rakat farzku. Xo'sh. Nima qildik? Bu safar ham otangiz javobini olamizmi? Siz ikkita savolga javob berishga harakat qildingiz deylik. Otangiz ikkita savolga javob bersa, shunda ikkita ikkita to'rtta savol bo'ladi. Bomdod namozimi? Bomdod namozini 2 rakat sunnat. Bu taxminiy javob. Ha. Xo'p. Javobni qabul qildik. Javob? Bomdod namozi. To'g'ri bo'ldi va sizdan hozirgi Marhamat. Marhamat. Nasibtop sizlarga. Rahmat. Bari bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroq deb deganlar? Peshin namozimi? Peshin namozining sunnatini mi? Ramazon deb namozlami? Yo'q. 5 mahal namozdagi qaysi biridagi namoz? Bomdod. Demak, qaysi javobni olamiz? Bomdod namozining 2 rakat sunnati deyapsizmi? Olamiz. Bomdod kishi. Javob? Bomdod planimi? Qaytib bering. Peshin dedingiz, bomdod ham bor. Qaysi birini olamiz? Bomdod kishi. Bomdod namozining 2 rakat sunnati dunyo undagi narsalardan yaxshiroqdir degan javobni olamiz. Ha, shunaqa. Javobni qabul qildik. Javob to'g'ri bo'ldi va o'zingizga tabriklaymiz va sizlarga mazkur kitobni topshiramiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Chindan tabriklaymiz. Dream House qurilish kompaniyasi bizning zamonaviy turar joylarga bo'lgan qarashimizdir. Dream House orzuingizdagi uylar. Ana endi sizlarga super o'yin taklif etsam, super o'yinda bor yo'g'i bittagina savol beriladi. Agar yana g'olib bo'linsa, alohida sovg'a bor. Ishtirok etasizmi? Sonra bilsam bo'ladimi? Alloh taolaning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan? Agar tanishlar bo'lsa, men sizlarga shunday imkon beraman. Telefon qilib javobni so'rashingiz mumkin. Qadamni. Telefon qilamiz. Biroz kutib turamiz. Ha, yaxshi, rahmat. Dada, bitta savol bor edi-da. Savol qaytaraman. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Bu Azon TV yo'lovchi dasturi. Dasturimizda 4 savol beramiz va 4 savolga to'g'ri javob topilsa, super o'yin taklif etiladi. Super o'yindagi savolga hozir javob izlayapmiz sizdan. Shuning uchun to'g'ri javob topishda yordam so'ralyapti. Demak, savolni qayta o'qib eshitaman. Alloh taolaning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi qaysi surada kelgan? Surada. 58-chi sura. Nomi nima? Bu Baqara surasidagi oxirgi surani aytyapsiz shekilli. Shunda deb o'ylayapsiz? Xo'p, bu javobni qabul qilsak bo'ladimi? Xo'p, javobni qabul qildik. Lekin afsuski, to'g'ri javob topa olmadik. Bu oyatlar emas edi. Demak, savol Alloh taolaning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan?
qaysi surada deysizmi? Qaysi sura bo'lishi mumkin ekan? Xo'p, sizga imkoniyat taqdim etamiz. Shu odam bilsa kerak deb umid qilayotgan odamingiz, demak, o'sha gumon qilayotgan odamingizga telefon qilasiz. Shu odamdan telefon qilib qani so'raylikchi. Safa oladimi kirlar? Ha, kimga telefon qilamiz? Do'stimga telefon qilamiz-da. Qani? Ismlari? Ismlari Bahrom. Bahrom, hozir so'rab ko'ramiz. Demak, ana xizmat davrasi tashqarida ekan. Yana kimga telefon qilsak bo'ladi? Do'stlarimga qilamiz. Ilhomga qilsak bo'ladi. Bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan qaysi surada keltirilgan shu so'z? Xabari yo'qmi? Bilmayman deyapti. Mayli. Yodimdan ko'tarilganda otib mayli o'rta o'zi. Xo'p. Alloh taoloning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan? Surada. Xo'p, ana endi. Telefon so'rashingizga. Opa, kichkinamdan so'rayman. Azon TV telekanalida chiqayotgandik-da, o'shanga bitta savol bor edi. O'shanga savolga javob berib yuboring, shunda iltimos, yana hozir. O'qib eshitirishadi hozir savolni. Eshiting, keling. Savol shundan iborat. Alloh taoloning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan? Tushunarli bo'ldimi? Ha, tushundim. Demak, qaysi surada kelgan ekan? Islomiyam mana qara, eshitganman lekin. Islom yapsiz? Yo'q, islomiyam, lekin eshitganman, ha. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat kenay. Siz baribir o'yin g'olibiga aylandingiz. Alloh taoloning bugun sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan? Sizda javob bormi? Xo'p, sizlarga shunday imkoniyat taqdim etamiz. Shu savolga javobni topa oladi degan insoningizga telefon qilib, javobni so'rashingiz mumkin. Kimga telefon qilamiz? Sizda shunday tanish bormi? Kimga telefon qilsangiz? Xo'p, bu imkoniyatdan afsus foydalana olmadik. Nima bo'lganda ham mana o'yin g'olibiga aylandinglar. Alloh taoloning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi qaysi surada kelgan? Yasin. Sizda javob bormi? Yo'q. Bo'lmasa imkoniyat taqdim etamiz. Yo'lovchida yangi imkoniyat. Shu javobni topa oladi deb gumon qilayotgan odamingizga telefon qilishingiz mumkin. Mayda, lekin bizda telefon yo'q. Xo'p. Men mana telefonimni olaman. Alo, assalomu alaykum, ada. Hozir bizga Azon TV da shu yo'lovchi ko'rsatuvida bizga savol beryapti. Islomiycha savol. O'sha savolni iltimos qaytarsangiz bo'ladi. Ha. Assalomu alaykum, eshitilyaptimi? Ha, demak, super o'yin, super o'yindagi savol shundan iborat. Alloh taoloning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi. Subhanalloh, subhanalloh. Javob to'g'ri bo'ldi va o'yinimizning mutlaq g'olibiga aylandinglar. Shunda bizni tabriklaymiz. Sizlarga homiylarimiz tomonidan taqdim etilgan mazkur mushaf sharifni topshiramiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Shundan tabriklaymiz. Usmon aka, rahmat. Mana farzandlaringizga sovg'ani topshirdik. Rahmat. Xayrli ilm bersin. Tabriklaymiz. Chindan tabriklaymiz. Esrarcha suratga tushsangiz bo'ladi. Ko'rsatuvimiz homiysi Qamar kitoblar do'koni. Ilm istab yo'lga chiqqan yo'lovchining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Bugun yo'lovchilarga quyidagi savollar orqali murojaat qildik. Birinchi savol: azon so'zining ma'nosi nima? Javob: chaqiriq, chorlash. Ikkinchi savol:
Qur'oni Karim qaysi kechada nozil bo'lgan? Javob: Qadr kechasida. 3-chi savol. An'om surasi 92-chi oyatda Ummul Qura shaharlar onasi deb qaysi shahar nazarda tutilgan? Javob: Makka mukarrama. Yer kurrasidagi quruqlikning eng markazi. 4-chi savol. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qaysi namozning sunnatini dunyo va undagi narsalardan yaxshiroqdir deganlar? To'g'ri javob: Bomdod namozining 2 rakat sunnati. Imom Muslim rivoyati. 4-ta savolga to'g'ri javob topgan yo'lovchilarga super o'yinni taklif etdik va super o'yinda quyidagi savolni berdik. Alloh taoloning bugun men sizlarga diningizni komil qilib berdim degan ma'nodagi so'zi Qur'ondagi qaysi surada kelgan? Demak, to'g'ri javobni topishga qiynalgan yo'lovchilarga shunday imkoniyat berdik. Ular to'g'ri javobni biladi degan odamlarga telefon qilib, savolga javob so'rashdi. To'g'ri javob Moida surasi 3-chi oyat. O'yinimiz g'oliblarini chin dildan tabriklaymiz. Bugungi o'yinimiz o'ylaymizki, foydali va manfaatli bo'ldi. Qadrli yo'lovchi tayyor turing. Keyingi yo'lovchi siz bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Charchamayapsizlarmi? Shoshayapsizlarmi? Abdurazzoq, sochim joyida. Ammo inson bu borada ojiz qilib yaratilmagan. Ko'zim yoshlanib ketyapti. Balkim sovuq, sovuqdandir. Ha, boshladik-a. Yo'lovchining keyingi sonida tayyor turing. Siz birgalikda ajoyib